Buxoriy bobomiz rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, qaysi bir mo'minga bir musibat, xafachilik, kasallik, bir og'riq yetsa, u xafa bo'lmasin, balki xursand bo'lsin. Chunki u tufayli Alloh uni gunohini kechiradi degan ekanlar. Hatto mabodo gunoh qolib ketib qolgan bo'lsa, hech bo'lmaganda o'layotganda jonini bitta qiynab olamiz, o'sha gunohi ham qolmaydi. Mo'min odam eng katta maqomda, Firdavsda payg'ambari bilan birga bo'ladi degan ekanlar. Bu degani azizlar, bugun to'g'ri, boshga tushgani ko'z ko'rar deydi. Biz oson tutmaymiz. Kimdir farzand ko'rmayapti, kimdir ishi yurmayapti, kimdir qarzi bor, kimdir kasal, kimdir uyi yo'q, uydan haydalib ketgan, uyini olib qo'ygan akasi, ukasi yo amakisi, ijaraga to'lagani puli yo'qlar bor. Bilamiz, bu narsalarni hammasini bilamiz. Lekin unutmang, val qadari xayrihi va sharrihi minallohi taala. Taqdirni yaxshisi yomoni, xursandchiligi va xafachiligi hammasi Robbimiz Allohdan azizlar. Unutmaylik. Robbimiz Alloh ko'rmayaptimi sizni arendaga pul berolmayotganingizni? Robbimiz Alloh boshqa xarajatlarni qilib, go'sht olgani pulimiz yo'qligini Alloh bilmayaptimi? Juda yaxshi biladi Alloh. O'zi go'sht ololmaydigan qilgan Alloh o'zi. Alloh bizni sinaydi, liyabluvakum deydi. Sizlarni sinash uchun men bu dunyoga keltirganman deydi. Alloh sinaydi. Biz sizlarni qo'rqitib, ekinlaringga, tikinlaringga, o'sha moli dunyolaringga, uylaringdagi kimdirlarga, nimadirlarga qanaqadir qiyinchiliklarni, xafachiliklarni berib, biz sizlarni sinaymiz deydi. Agar shu Allohdan, Robbim Alloh xohlovdi, molim o'ldi. Robbim Alloh xohlovdi, qarzga kirdim. Robbim Alloh xohlovdi, dadam o'ldi yo onam o'ldi desa, ber jannatda shu bandamga deydi. Bu sinovdan o'tdi deydi. Rasululloh alayhissalom hadislari bor. Musulmon borki, o'lgungacha qiyinchilik, musibatdan qutulmaydi deganlar. Nimaga? Gunohimiz ko'payib qoldimi, Xudo gunohimizni yuvgisi kelsa, bitta qiyinchilik berar ekan. To'satdan ha, insult bo'lib qoldi dadam. Bo'ldi, Alloh gunohini yuvyapti ekan shuni. To'satdan avariya bo'libdi, ha, qo'rg'alar sinib ketdi, o'lmabdi, o'lmabdi. Bo'ldi, Xudo buni gunohini yuvishni xohladi. Bo'ldi, tamom. Bugun biz xursandchilik va xafachilikni Xudodan deb bilmaganligimiz uchun xursandchilikda o'zimizdan ketib qolyapmiz, xafachilikda noshukur bo'lib qolyapmiz. Ha desa, davleniyasi oshib insult bo'lib qolibdi. Tubini surishtirsangiz bitta xafachilikdan. Yo o'g'li yo qizi kimdir nima bo'lgan. Xudo saqlasin bundan.